Assalomu alaykum azizlar, navbatdagi operatsiyamiz boshlamoqchimiz. Bemorimizga yuqori qovoqli blefaroplastikasi hamda epikantoplastika operatsiyasini rejalashtirganmiz. Ko'rishingiz mumkin, bemorimizga makrochni etapni o'tkazib olganmiz. Bemorimizda ortiqcha terilarimiz deyarli yo'q, lekin sklerozlarimiz shakllanmagan. Shuning uchun uncha ko'p teri olmaymiz. Ko'zlarimizni ochamiz. Ko'zlarimizni ochganimizda mana ko'zimizning ichki burchagida epikantuslari bor, sklerotkalari shakllanmagan. Xudo xohlasa, ko'zimizning ichki burchaklarini ochib, chiroyli qilib, simmetrik qilib sklerotkalar shakllantirib beramiz. Natijalarni ham sizlar bilan bo'lishamiz. Azizlar, bizlarni kuzatishda davom etingizlar. Azizlar, operatsiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rishingiz mumkin, bemorimizga yuqori qovoqli blefaroplastikasi hamda epikantoplastika operatsiyasini o'tkazib berdik. Natijaga baho bersalaringiz bo'ladi. Bu birinchi natija. Operatsiyadan keyin ko'zlarimizni ochamiz. Ko'zlarimizni ochganimizda ikkala tomonda ham ko'z ichki burchaklari ochilgan, undan tashqari ikkala tomonda ham simmetrik bo'lgan sklerotkalar shakllangan. Natija sizga yoqdimi? Yoqdi. Operatsiya paytida og'riq bo'ldimi? Yo'q. Xursandmisiz? Xursandman. Bemorlarimiz natijamizda xursand bo'lsa, albatta biz ham juda ham xursand bo'lamiz, azizlar. Keyingi natijalarni ham sizlar bilan bo'lishamiz. Bizlarni kuzatishda davom etingizlar. Sog' bo'linglar.